Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Biz sizlar bilan bugun 3-guruh analitik katsionlari va ularga xos sifat reaksiyalarini o'rganib chiqamiz. Demak, oldin 3-guruh analitik katsionlar haqida umumiy tushunchaga ega bo'lamiz. Demak, 3-guruh analitik katsionlarimizga Alumini 3 plus, krom 3 plus, temir 2 3 plus ionlari, rux 2 plus, nikel 2 plus, kobalt 2 plus, hamda marganez 2 plus ionlari kiradi. Demak, bu guruh kationlari birinchi va ikkinchi guruh kationlaridan tegishli sulfitlarning suvda erimasligi bilan farq qiladi. Shuning uchun ham guruhning demak umumiy guruhning umumiy cho'ktiruvchi reagenti amoniy sulfit hisoblanadi. Amoniy sulfit demak reagenti ta'sirida amoniyli bufer aralashma ishtirokida, ya'ni amoniy gidroksidi hamda amoniy xlorid ishtirokida pH 9 bo'lganda, demak, guruh kationlarini cho'ktirishimiz mumkin. Amoniy sulfit tegishli sharoitda 3-guruh kationlarini ko'pchiligini sulfitlar holida cho'ktiradi. Faqatgina alyuminiy 3 plus hamda xrom 3 plus ionlari gidroksidlari kam eriydigan bo'lganligi uchun, demak, ular amoniy sulfit ishtirokida gidroksidlar holida cho'kadi. Sulfidlar holida cho'kadigan 3-chi analitik guruh kationlari elementlar davriy sistemasining, demak, 4-chi katta davr o'rtalarida joylashgan. Guruh reagentini ta'sirini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, guruh reagentini biz siz bilan aytdik, demak, guruh reagenti bu amoniy sulfit hisoblanadi. Amoniyli bufer aralashma ishtirokida, demak, pH 9 bo'lganda 60-90 gradusgacha qizdirib turib, guruh reagenti amoniy sulfit ta'sirida cho'ktirganimizda, demak, guruhga tegishli ionlar sulfitlar holida cho'kadi. Ayrim ionlarni alohida-alohida ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, biz o'sha probirkada temir 2 plus, 3 temir 3 plus, marganez, rux, nikel va kobalt tuzlari eritmasidan 2 tomchidan solib, ularga, demak, amoniy gidroksidi, amoniy xlorid hamda amoniy sulfit eritmalaridan qo'shganimizda, bunda, demak, sulfidlar cho'kmaga tushadi. Bu yerda, demak, amoniyli bufer aralashmani solganimizdan maqsad, demak, unda o'sha pH-ni 9 holda saqlash. Amoniyli bufer aralashma, bufer aralashmalarini, demak, biz siz bilasiz, bufer aralashmani ishlatishimizdan asosiy maqsad o'sha eritmadagi, demak, pH-ni ma'lum kerakli bo'lgan ma'lum nisbatda saqlash hisoblanadi. Demak, bu yerda o'sha 3-guruh kationlari cho'kmalari qaysi rangda ekanligini ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, temir 2 sulfidi, temir 3 sulfidi, kobalt sulfidi, nikel sulfidi bularning, demak, sulfidli cho'kmalari qora rangli hisoblanadi. Marganez sulfidi esa sarg'ish badan rang va rux sulfidi oq rangli hisoblanadi. Nikel sulfidi hamda kobalt sulfiddan tashqari 3-guruhning hamma sulfidlari suyultirilgan xlorid kislota hamda sulfat kislotida erib, gaz holatdagi vodorod sulfidni ajratib chiqaradi. Temir 3 sulfidi eriganda temir 3 plus ioni ajrilib chiqayotgan vodorod sulfid ta'sirida qaytib, demak, temir 2 plus ioniga qaytariladi. Bunda, demak, oltin gugurtning oq loyqasi hosil bo'ladi. Ko'rib chiqishingiz mumkin. Demak, guruh kationlariga xos, demak, sifat reaksiyalarini ko'rib chiqamiz quyidagi siz ko'rayotgan jadvalda. Demak, temir 2 plus hamda temir 3 plus kationlariga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqamiz. Temir 2 plus ioniga xos sifat reaksiya, demak, reagent sifatida ko'rib turibsiz, natriy gidroksidi yoki kaliy gidroksidi. Demak, gidroksid holda cho'kmaga tushganda, demak, xira yashil rangli cho'kma hosil bo'ladi. Cho'kma, demak, kislotalarda eriydi, ya'ni suyultirilgan xlorid kislotada yoki sulfat kislotada hosil bo'lgan cho'kmani eritib olishimiz mumkin. Demak, cho'kma sifatida temir 2 plus bilan natriy gidroksidi temir 3 gidroksidini cho'kma beradi. Undan tashqari temir 2 plus qizil qon tuzi, demak, temir
2 plus ioniga xos sifat reaksiya, demak qizil qon tuzi bilan birgalikdagi reaksiyasini ko'rib chiqamiz. Qizil qon tuzi bilan birgalikda demak trombol ko'ki hosil bo'ladi. Demak trombol ko'ki chekma xuddi Berlin-Lazarov chekmasi kabi kislotalarda erimaydi, lekin ishqorlar ta'sirida parchalanadi. Reaksiyani ko'rib chiqishingiz mumkin. Temir 3 plus ionga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqamiz. Temir 3 plus ionga xos sifat reaksiya. Bunda ham demak temir 3 plus ioni ham demak ishqorlar ta'sirida cho'kma beradi. Demak temir 2 plus ioni ishqorlar ta'sirida xira yashil rangli cho'kma bersa, temir 3 ioni esa qizil qo'ng'ir rangli cho'kma beradi va bu ham demak kislotalarda eriydi. Temir 3 plus ioni amoni hidroamoni radonit ta'sirida demak qizil rangli radonit ionlarining cho'kmasini beradi. Demak, bu xuddi o'sha qon rangiga o'xshaydigan rangli cho'kma hosil qiladi. Siz quyidagi videorolik orqali demak temir 3 plus ionga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqishingiz mumkin. Demak, bunda temir 3 plus ionga demak sariq qon tuzini ta'sir etish natijasida Berlin lazuri cho'kmasi hosil bo'lish jarayoni keltirilgan. Demak, ko'rdik, birinchi eritmada demak sariq qon tuzidan soldik. Uning ustiga esa temir 3 xlorid yoki temir 3 kationi bor bironta tuz eritmasdan solganimizda demak hosil bo'lyapti Berlin lazuri cho'kmasi. Chekman aralashtirgan paytimizda qarang. To'q yashil rangli cho'kma hosil bo'ldi. Eritdik. Demak, to'mni ko'k rangli cho'kma. Endi bundan keyin demak, endi ko'rib chiqishimiz mumkin radonitlar radonitli cho'kmasini. Demak, temir 3 radonit hosil bo'lishi bu xuddi aytib o'tdim, qizil to'q qizil qon rang tusidagi cho'kma hisoblanadi. Demak, temir 3 xlorid, demak ana xuddi qon rangiga o'xshagan, demak to'q qizil rangli cho'kma berdi. Demak, temir 3 plus ioni bu yerda reaksiya tenglamasi berib o'tilyapti. Temir 3 plus ioni bilan demak sariq qon tuzi Berlin lazer cho'kmasidan hosil bo'lishi hamda natriy gidrofosfat bilan demak oq sariq rangli cho'kma, ya'ni kislotalarda kuchli kislotalarda eriydigan demak oq sariq rangli temir fosfat cho'kmasini hosil bo'lishi jadvalda ko'rsatilgan. Endi alyuminiy 3 plus hamda xrom 3 plus kationlarga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak alyuminiy 3 plus natriy gidroksidi, ya'ni ishqorlar ta'sirida alyuminiy gidroksidi hosilda oq amorf cho'kma cho'kma holida cho'kmaga tushadi. Demak, bu cho'kmamiz kislota hamda ishqorlarda eriydi. Bundan tashqari, alyuminiy 3 plus ioni natriy gidrofosfat bilan ham cho'kma beradi. Demak, alyuminiy fosfat cho'kmasi bu oq kristal cho'kma hisoblanadi hamda kuchli kislotalarda eriydi. Demak, bu quyidagi virtual laboratoriyamizda siz alyuminiy 3 plus ioniga xos sifat reaksiyasini ko'rib chiqishingiz mumkin. Bu yerda demak alyuminiy xlor 3 eritmasiga demak natriy gidroksid eritmasi ta'sir ettirganimizda demak cho'kma hosil bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Demak, natriy gidroksidi so'lyapti. Demak, alyuminiy 3
Pilis iyonga fosfat reaksiya, demak alyuminiy xloridga natriy gidroksid ertmasi ta'sir ettirganimizda, demak hosil bo'lgan oq chekmani, demak xlorid kislotada eridi dedik. Kislotada nima qildi? Eridi. Mana erigan holda ko'rishingiz mumkin. Demak, bunisiga ortiqcha ish qor solib etyapti. Demak, bunda ham demak chekman nima qiladi? Eriydi. Xrom 3+ ionga xos sifat reaksiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, xrom 3+ demak natriy gidroksidi ishtirokida xrokuk rangli cho'kma amfotr xossasiga ega bo'lgan cho'kma demak hosil qiladi, ya'ni u demak ham kislotada ham nimada ishqorda eriydi. Bundan tashqari demak u oksiduvchilar ta'sirida kaliy permanganat demak vodorod peroksidi yoki Amoniy persulfat ta'sirida ham nima demak reaksiyaga kirishadi. Bu yerda demak natriy gidroksidi, vodorod peroksidi hamda xrom 3 sulfati demak munosib qilyapti. Ishqoriy muhitda etmani yashil rangdan to sariq rangga o'tguncha bir necha minut isitilishi natijasida demak eritmamiz yashil rangdan sariq rangga nima qiladi? O'tadi. Bu ham demak xrom 3+ ionga xos sifat reaksiya hisoblanadi. Rux 2+ hamda nikel 2+ ionga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, rux 2+ ioni demak natriy gidrofosfat ta'sirida oq cho'kma, ya'ni rux fosfat cho'kmasini hosil qiladi. Reaksiyasini demak to'liq shaklda hamda yarim ion shaklida ko'rib chiqishingiz mumkin va shu bilan birgalikda demak rux 2+ ioni qizil qon tuzi bilan birgalikda demak jigarrang sariq rangli cho'kma hosil qiladi va hosil bo'lgan cho'kmamizni xlorid kislotada hamda amoniy gidroksidida eritishimiz mumkin. Demak bu yerda siz rux 2+ katsioniga xos sifat reaksiyasini ko'rib chiqamiz. Rux 2+ ionini, demak, rux xlorid eritmasiga natriy gidroksid eritmasi ta'sir ettirgan paytimizda rux gidroksidi cho'kmasi hosil bo'ladi. Cho'kma rangi oq ko'rishingiz mumkin. Demak, birinchi soldik, demak, rux xloridi. Buni ustiga solamiz natriy gidroksid eritmasdan. Demak, yana ko'rdingiz, oq rangli cho'kma hosil bo'ldi. Nikel ioniga xos sifat reaksiya. Nikel ioni, demak, natriy gidrofosfat bilan yashil rangli cho'kma hosil qiladi. Demak, bu cho'kmamiz kislotalarda hamda amiakda eriydi. Nikel ioni shu bilan birgalikda juda ham qiziqarli reaksiya dimetil glioksin, ya'ni yoki Chugayev reaktivi ikkinchi nomi bilan qizil rangli kompleks juda chiroyli rangli cho'kma hosil qiladi. Kobalt hamda manganiz kationlarga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, kobalt 2+ ioni bilan, demak, natriy gidroksidi yoki kaliy gidroksidi bilan oldin kuyuk rangli asosli cho'kma, undan keyin ortiqcha natriy gidroksidi qo'shib qizdirganda pushti rangli kobalt 2 gidroksidi hosil qiladi hamda u havoda oksidlanib qo'ng'ir rangli kobalt 3 gidroksidini hosil qiladi. Va shu bilan birgalikda demak kobalt 2+ ioni amoniy radonit bilan amil spirti ishtirokida kuyuk havo rangli kompleks eritmada demak temir 3 ionlar bo'lganda quruq demak amoniy fitorit ham qo'shiladi. Demak hosil kompleks demak
Marganez iyonga xos sifat reaksiya, demak natriy gidrofosfat bilan marganez 2 plus iyoni oq chekma hosil qiladi va bu chekmamiz demak sirka kislotada eriydi. Marganez 2 plus iyoni shu bilan birgalikda demak oksidlovchilar ta'sirida ham demak oksidlanib binafsha rangni hosil qiladi. Oksidlovchilar deb oksidlovchilar sifatida demak qo'rg'oshin 4 oksidini olishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Demak, biz siz bilan bugun demak temir 3 plus ioni, temir 2 plus ioni, marganez 2 plus ioni, rux 2 plus ioni, ya'ni shu barcha 3-guruh analitik kationlarga xos sifat reaksiyalarini ko'rib chiqdik.